Yashadim bearmon dunyoda kulib. Allohim, qalbimga hidoyat solgin. Bir kuni to'satdan qolsam gar o'lib, jay namoz ustida jonimni olgin. Adashib xatolar qilibman shoshib. Ne qilay ojiz bir bandaman, eyvoh. Ba'zida ketibman haddimdan oshib. Kechirgin qulingni, mehribon Alloh. Bilaman xatoyu gunohim bisyor. O'zingni tanimay yashadim beg'am. Ammo rahmatingdan bo'lib umidvor. Sajdada turibman, ko'zlarimdan ham. Haqiqiy iymonni joyla ko'ksimga. Ortdagi gunohim kechira qolgin. Gunohkor qulingman, achin holimga jay namoz ustida jonimni olgin. So'zlarim tegishli hammaga birdek. Allohni taniylik yurakdan, qalbdan, kibrli bo'lmasdan kamtar shoirdek. Yozaman ashorim haqiqiy darddan. 5 kunlik dunyo bu, o'tadi ketib. Vaqtida yig'aylik ajru savobni. Kelsagar bir kuni qiyomat yetib, berolmay qolmaylik haqqa javobni.